Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. O'zbekiston tarixi davlat muzeyiga xush kelibsiz. Bugun biz sizlar bilan O'zbekiston tarixi telekanali tomonidan yangi dastur tayyorlanmoqda. Sayyor dars dasturi. Mana shu sayyor dars dasturini birinchi ilk sonini biz sizlar bilan bugun O'zbekiston tarixi davlat muzeyining qadimgi tosh davrida mavzusi orqali boshlaymiz. Bilamizki, sizlar maktabda, sinfda o'tirgan holda har kungi dars jarayonini o'tib kelasiz. Va mana shu dars jarayonini ichida sizlar O'zbekiston qadimgi tosh davrida mavzusini o'tgansiz. Undagi holatlar, vaziyatlarni sizlar kitob orqali ma'lumotga egasiz. Bugun esa sizlarga aynan ushbu muzeyda, aynan o'sha davrda topilgan manzilgohlardan topilgan asosiy ashyolar, tosh qurollarimiz, insonlar tomonidan qoldirilgan turli xil buyumlarni original nusxalarini oldida turib sizlar bilan demak bugungi darsimizni boshlaymiz. Bizga ma'lumki, insoniyatning eng qadimgi judayam uzoq davom etgan davri bu qadimgi tosh davri hisoblanadi. Bu bizga ma'lum. Demak, bu davr judayam ko'p ming yilliklarni o'z ichiga oladi. Aynan O'zbekiston miqyosi uchun 1 million yillikdan hattoki hozirgi kunda ma'lum bir bahs sabablariga sababchi bo'layotgan juda ham ma'lumotlarimiz yangilanmoqdaki, hattoki buni sanasi 1.5 million yillikka ham borib taqalish ehtimoliga ko'proq yaqin. Demak, bizni qadimgi tosh davrimizni borligi bu davrda insoniyat yashaganligidan dalolat beradi. Bu jihatdan esa biz jahonda sanoqlik davlatlar qatoriga kirishimiz bilan ham faxrlanishimiz kerak. Sababi, ilk inson yashagan hududlar safiga kiradi bizning yurtimiz. Eng qizig'i, biz sizlar bilan bugun o'tadigan paleolit davr, ya'ni qadimgi tosh davri, sizga ma'lum, demak bu so'z qadimgi va tosh so'zlardan olingan bo'lib, yunoncha umumiy hisobda qadimgi tosh davri deb kiritilgan olimlar tomonidan. Endi har bir davrni nomlanishini o'zida, demak, olimlar o'sha davrni xususiyatidan kelib chiqib, topilgan topilmalardan kelib chiqib nom beriladi. Qadimgi tosh davri deb nomlanishiga sabab ilk insonlarimiz tomonidan yashagan, faoliyat yuritgan hamda asosiy mehnat qurollari mana bu yerda ko'rib turganingizdek toshdan yasalganligi uchun bu qadimgi tosh davri sifatida e'tirof etilgan. Demak, O'zbekistonda qadimgi tosh davri qanday kechgan? Iqlim qanday bo'lgan? Insoniyat qanday yashagan? Nimalar bilan oziqlangan degan savol kelib chiqadi. Bu jihatdan sizlar ma'lum ma'noda tanishsiz. Mana shularni bir eslab olamiz. Qadimgi tosh davri insoniyat uchun iqlim sharoiti yaxshi bo'lgan, mutadil iqlim bo'lgan ilk davrida. Biz paleolitni o'zini uchga bo'lib o'rganamiz. Ularni kelib chiqishi, mehnat qurollarining tuzilishi va madaniy qatlamlar asosida ularni qadimgi tosh davrini o'zini uchga bo'lib o'rganamiz. İlk, o'rta va so'nggi gap bo'lamiz paleolit davrini o'zini. Shundan biz hozir ilk qadimgi tosh davri paleolitning ilk bosqichi haqida suhbatlashamiz. Paleolitning ilk bosqichida havo mutadil bo'lgan, insonlar yashashi uchun qulay bo'lgan. Bizni hozirgi iqlimimiz aynan o'sha davrga mos degan hozir qarashlar ham mavjud. Insonlarga ko'proq g'orlarda yashash unchalik ham muhim bo'lmagan u paytda, chunki iqlimni o'zi issiq bo'lgan. Soy bo'ylarida, daryo yoqalarida kun kechirishgan va ularni asosiy oziqa mahsulotlari terib-termachilik qilish hamda yirik hayvon ovi bilan shug'ullanishga majbur bo'lishgan. Albatta, bu ular uchun juda ham katta qiyinchilik tug'dirgan. Sababi, u davrdagi hayvonlar juda ham yirik,
ovlash uchun juda ham qiyin, hattoki juda ko'p holatlarda omadsizlikka uchrab, ularni demak odamlarni o'zi qurbon bo'lgan holatlar ko'p bo'lgan bo'lishi haqiqatga yaqinroq. Xullas, bu davrda asosiy oziqa manbasi ularni hayvon ovi hamda daraxtlarni, mevali daraxtlar, yovvoyi daraxtlarni mevalarini hamda ildizlarini ko'plab iste'mol qilishdan iborat bo'lgan. Endi xuddi mana shu ildizlarni iste'mol qilish uchun, olish uchun ularni ko'plash kerak. To'g'rimi? Qo'l bilan bu narsani bajarish juda ham mushkul. Shu sababli insonlar qarang, demak, inson boshqa tirik mavjudotlardan farqi ham shundaki, unda ong bor. Mana shu ong insonlarni o'ylashga, fikrlashga, yashashga bo'lgan kurash natijasida o'zlarini taraqqiy etishiga juda ham ibtidoiy tarzda bo'lsa-da, o'zlarini sharoitlarini yaxshilashga yordam beradi. Mana shulardan biri mana bizgacha bugungi kungacha yetib kelgan bu tosh qurollardir. Bizda ilk paleolit davriga tegishli bo'lgan juda ham noyob yodgorligimiz bor O'zbekiston hududida. Bu Farg'ona vodiysidan topilgan. Qaysi g'orida? Selung'ur g'ori. To'ppa-to'g'ri. Selung'ur g'ori bu shu ilk paleolitni so'nggi bosqichlariga tegishli bo'lib, insonlar asta-sekinlik bilan g'orlarni, ungurlarni o'zlashtira boshlagan. Sabab asta-sekinlik bilan havo o'zgara boshladi, soviy boshladi. Shu sababli ular g'or va ungurlarni o'zlashtira boshladi. Buni qarangki, g'or va ungurlarni o'zlashtirganda ham ular o'zlarini yashashi uchun qulay bo'lgan sharoitli g'orlarni tanlashdi. Ya'ni uni yerida qum bo'lishi kerakligi, toshni o'zi bo'lsa zax o'tkazdiradi, to'g'rimi? Shuning uchun qumlik bo'lishi inobatga olingan. Quyoshni to'g'ridan to'g'ri tushib turishi inobatga olingan va albatta uni atrofida soy yoki daryolar bo'lishi inobatga olingan. Mana bu yerda e'tibor beradigan bo'lsak, Selung'ur g'ori Farg'ona vodiysidan topilgan ushbu g'orni bu yerda fotosurati namoyish etilyapti. Aynan bu ushbu g'orni qazishda ishtirok etgan olimlarimiz bu yerda aks etgan. Bu g'orni asosiy tadqiqotchisi ilk bor o'rganilgan davrda rus arxeolog olimi Akladnikov tomonidan 1958-yilda kashf etilgan bo'lib, ushbu g'orning yuqori qatlamlaridan so'nggi paleolit davriga tegishli qatlamlar topiladi. So'nggi paleolit davriga tegishli tosh qurollar topiladi. Va keyingi qatlamidan esa o'rta paleolitni ham izohlovchi qatlamlar topilgan. Mana shu topilgan dalillar asosida arxeolog Akladnikov ushbu g'orni so'nggi hamda o'rta paleolit davri bilan belgilagan. Biroq oradan ozgina vaqt o'tgach, 1980-88-yillarda bu g'orni aynan shu insonning shogirdi, o'zbek arxeologi O'tkir Islomov boshchiligidagi O'zbekiston Fanlar Akademiyasining arxeologiya institutining qadimgi tosh davri bo'limi izlanish boshlagan. Natijada aynan shu Akladnikov tomonidan o'rganilgan qatlamlarning tagida yana yangi qatlamlar ochiladi. Buni natijasida esa o'rta paleolitdan ham qadimiyroq g'or ekanligi isbotlandi. Demak, shuni aniq aytishimiz mumkinki, Selung'ur g'orida insonlar ilk, o'rta va so'nggi paleolit davrida ham istiqomat qilgan ekan deb bemalol ayta olamiz. Mana shu tosh qurollar aynan shu g'ordan topilgan, bizni ota-bobolarimiz tomonidan 800 ming yil oldin, undan ham qadimiyroq bo'lishi mumkin, 1 million yilliklar bilan ham bog'liq bo'lishi mumkin hozirgi kunda ishlatgan tosh qurollari. Ko'rib turganingizdek, biz hozir buni tasavvur qila olmaymiz, to'g'rimi? Xo'jaligimiz uchun ishlatishga, qandaydir mahsulot sifatida ishlatishga bu biz uchun muammo tug'diradi. Chunki bizda hozir xo'jalikda ishlatiladigan, oshxonada ishlatiladigan qurollarimiz juda ham qulay, rivojlangan. Bu yerda esa mana qo'pol. Insonlar o'zi uchun imkon darajada e'tibor bersanglar, hammasini uchini uchkur qilishga harakat qilishgan. Sababi ularni tepasi ushlashga qulay bo'lishi. Insonning qo'lini o'zi dasta vazifasini bajargan.
ildizlarni kovlashdi. Demak, bu qurollarni tepasidan ushlab, qalin joydan qulay bo'lish uchun, demak, qo'lni hajmiga moslangan holda uchi ingichkalashib ketgan. Bu esa o'sha yerni, daraxt ildizini kovlash uchun qattiq yerni kovlashga qulayligi va tosh chidamliligi bilan ularga juda ham az qotgan. Mana shu ularni asosiy mehnat quroli bo'lganligi sababli bu davr tosh davri deb fanga kiritilgan. Endi asta-sekinlik bilan davrlar o'tishi bilan o'zi mana hozir biz tosh davrini o'zini oladigan bo'lsak, paleolitdan eneolitgacha bo'lgan davr juda katta ming yilliklar, juda katta ming yilliklarni o'z ichiga oladi. 1 million yillikdan tasavvur qiling 3-chi ming yillikgacha qancha vaqt bor. Demak, bu yerda insonlarning rivojlanishi asta-sekinlik bilan uning ichida ming yillab vaqtlar o'tib ketgan. Tosh qurollarida ozgina moslashuv, yana ham ishlashga qulaylik tug'dirish uchun orada ming yillab vaqtlar o'tib ketgan bo'lishi mumkin. Endi bu davrdagi Selenor g'ori bu bizni eng hozirgi kunda ilk paleolit davriga tegishli bo'lgan yodgorligimiz bo'lganligi uchun faqatgina bu yerdan tosh qurollar emas. O'zi aslida tosh qurollarni topilganini o'zi ham bu yerda inson yashaganligidan dalolat beradi. Chunki bu qurollarni insonlar ishlatgan. Mumkinmi? Savol bor. Marhamat. Ushbu muzeyda ham o'sha davrda yashagan insonlarning suyaklari saqlanmoqdami? Rahmat, bu juda ham o'rinli savol bo'ldi. Hozir mavzuyimizda aynan shu qismiga yetib kelayotgan edik. Shu davrga tegishli aynan mana shu Selenor g'oridan Kirislomov hamda uni arxeologlar jamoasi tomonidan ushbu g'orning pastki qatlamlaridan, 3-chi, 2-chi qatlamlaridan inson suyak qoldiqlari topilgan. Bu juda katta O'zbekiston uchun tarixiy yutuq hisoblanadi, chunki hamma davlatlarda ham ilk paleolit davriga tegishli bo'lgan inson suyak qoldiqlari topilmagan. Saqlanib qolish darajasi suyakni juda ham kam ehtimoli. Shu sababli buni suyak qoldiqlarini topilishi bizni tariximizni juda katta yutug'idir. Hozir biz sizlar bilan aynan O'zbekiston tarixi davlat muzeyida Selenor g'oridan topilgan ilk paleolit davriga tegishli inson suyak qoldiqlarini ko'ramiz. Hozirgi o'quvchimiz tomonidan berilgan savol ushbu eksponatimizda o'z tasdig'ini, o'z javobini topadi. Mana shu siz ko'rib turibsiz, hozir suyak hamda uni pastida joylashgan nima? Tishlar shekilli. Tishlar. Bu Selenor g'oridan topilgan, aynan arxeolog O'tkir Islomov hamda uni jamoasi tomonidan topilgan inson suyagining yelka qismi, yelka suyak qismi hamda tish qoldiqlaridan bu yerda keltirib qo'yilgan. Bu to'liq holatda bizda ilk paleolit davrida haqiqatdan ham insonlar yashaganligini ko'rsatuvchi ajoyib topilma hisoblanadi. Paleolit davridagi odamlarning faqatgina tish va suyak, ya'ni yelka qismi qolgan dedingiz. Ularning boshqa joylari ham saqlanib qolmaganmi? Rahmat, bu juda ham o'rinli savol bo'ldi. Bilamizki, biz hozir o'rganayotgan darsimiz jarayonida o'rganayotgan davrimiz bu juda qadimgi. 801 million yillik bilan bog'liq. Suyak bu juda ham yumshoq holatdagi qanaqadir havo o'tadigan bo'lsa, u kukunga aylanib ketadigan material. Shu jihatlarni inobatga olganda hamma joyi to'liq saqlanib qolmaydi. Ma'lum bir ma'noda shu holatni saqlanib qolganligini o'zi insonning o'sha yelka suyagi ekanligi laboratoriya tekshiruvlarida aniqlangan. Bu tish insonga tegishli ekanligi ham to'liq o'z tasdig'ini topgan. Shu topilmalarni o'zini saqlanib qolganligi bu bizga juda katta yutug'imiz. Tish esa bu barchaga ma'lum, saqlanib qoladigan inson tanasidagi eng saqlanib qolishi mustahkam bo'lgan a'zo hisoblanadi tish. Shu sababli tish mana hozirgacha juda ham sifatli tarzda o'zini ko'rinishini yo'qotmagan. Eng qizig'i bu tishlarning orasida kariyesga uchragani ham yo'q. Hozir juda ham udumga kirgan
kasalliklar turiga kiradigan bo'lsa, bu tishlarni birontasida bunaqa holatni ko'rmaymiz. E'tibor berib qaraydigan bo'lsangiz. Tabiiy mahsulotlardan foydalanganlik. Ha, demak, bular o'sha paytda haqiqiy tabiatni o'zidan yeyishgani, tabiiy mevalarni iste'mol qilishgani, tabiiy mahsulotlardan iste'mol qilish natijasida balki ularda bu holat uchramagan bo'lishi mumkin. Ustoz, maylimi bitta fikr bildirsam. Marhamat. Savol emas bu fikrim. O'zbekiston tarixida ham mana shu paleolit davrida odamlar yashaganligi O'zbekistonni tarixi naqadar qadimiy ekanligini isbotlab turibdi. Albatta. Albatta biz va yoshlar uchun bu juda ham katta anaqa faxr tuyg'usini beradi. Biz mana shunaqangi qadimgi tarixiy zaminda yashayotganligimizdan juda ham faxrlanamiz. Albatta, bu hamma davlatlarda ham bo'lmagan juda ham noyob yangilik hisoblanadi. Bu ekspozitsiyalarni mana bugun ushbu muzeyda namoyish etilayotganligi juda ko'p sayyohlarni bu yerga oqimini ham keltiradi. Shu sababli maktab o'quvchilari albatta ushbu muzeydagi eksponatlarni qayta-qayta kelib ko'rishsa ham kam. Qanchalik ko'p kelsa, har bir kelganda o'zlarini tarixi, o'zlarini tarixiy xotirasi haqida g'ururli holatlarni sezib ketishi mumkin. Chunki bu yerdagi joylashgan deyarli hamma topilmalar noyob asl nusxasini o'zi qo'yilgan. Endi biz suhbatimizni bu yerda davom ettiramiz. Aziz o'quvchilar, ilk paleolit davriga tegishli bizning hududimizda yana bir yodgorlik bor. Hozir shu yodgorlik haqida ma'lumotga ega bo'lamiz. Toshkent viloyati hududida topilgan Ko'lbuloq manzilgohi. Bu manzilgoh nafaqat ilk paleolit davriga tegishli, balki paleolitning uchala bosqichida ham, o'rta va so'nggi bosqichida ham ushbu manzilgoh insonlar uchun yashashiga qulay sharoitli joy hisoblangan. Sababi bu yodgorlik ko'p qatlamli yodgorlik hisoblanadi. Bu nima degani? Ko'p qatlamli yodgorlik degani insonlar bir necha marotaba bu joyni qayta-qayta o'zlashtirgan. Masalan, 100 yil, 200 yil yashadi. U yerda qandaydir tabiiy sharoit tufayli yashash uchun noqulay holat bo'ldi. U yerdan ko'chib ketishga to'g'ri keladi. Ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin yana shu yodgorlikni atrofidagi, demak, suv manbalari insonlar uchun zarur hisoblanganligi uchun shu yodgorlikni ustiga yana qayta kelib, o'z manzilgohlarini qurib, yana qaytadan hayot kechiradi. Mana shu narsa qadimgi davr tarixini o'rganuvchi arxeologlar tomonidan ko'p qatlamli yodgorliklar sifatida e'tirof etiladi. Bizning hududimizda topilgan, Toshkent viloyatida topilgan Ko'lbuloq manzilgohi ham xuddi shunday ko'p qatlamli yodgorlik hisoblanadi. Sababi bugungi kungacha 49 ta qatlami aniqlangan. Bu degani, demak, insoniyat ushbu manzilgohga 49 marta qaytadan kelib, o'zlarini yashash sharoitlariga moslagan holda yashab faoliyat yuritgan. Bu yerdan juda ko'plab tosh qurollar topilgan. Asosiy o'rganuvchi tadqiqotchi arxeolog bu Qosimov hisoblanadi. 1960 yildan keyin aniqlangan ushbu yodgorlikda deyarli hozirgacha ham izlanishlar to'xtamagan. Bu shunday hududda joylashganki, tog' atrofi tog' o'ragan, tog'ning pastlik hududida darasida joylashgan manzilga hisoblanadi. Shu sababli balkim bu yerda inson suyak qoldiqlarini topilib qolishi uchun sharoit tug'ilmagan bo'lishi mumkin. Sababi tog'dan bilasiz, sel, kuchli yomg'ir bo'lgan paytda, qor ko'chishi bo'lgan paytda tog'dagi butun har xil jismlar aralashgan holda pastga oqib keladi. Bu manzilgoh aynan shu pastga oqib keladigan joyda joylashib qolgan. Tushunarlimi? Shu sababli bu yerda tosh qurollari bilan birgalikda tog' jinslari, turli xil o't o'lanlarni o'sha chirib ketgan holatlari ham birgalikda topiladi. Lekin bu albatta paleolitni to'liq qamrab olgan yodgorlik hisoblanadi. Bu juda ham noyob yodgorlik. Mana bu yerda biz ana shu davrni mana tosh qurollaridan namunalar keltirilgan
E'tibor bergan bo'lsangiz, biz hozir Farg'ona vodiysidagi Selong'ur g'oridan topilgan tosh qurollarga nisbatan bu tosh qurollar ixchamlashgan va uchqurlashgan, qulaylashgan ya'ni. Chunki buni topilgan mana shu tosh qurollar laboratoriya tekshiruvidan o'tkazilganda 650-1000 yillikka tegishliligi aniqlangan. Bu tosh qurollarimiz esa 800-1000 yilliklarga tegishli. Ko'ryapsizmi ortadagi farqni? 100 yil, 200 yildan ko'p farq turibdi. Mana shu jarayonda insoniyat tosh qurollariga bo'lgan ehtiyojni kuchliligi sababli ularni yanada o'zlariga qulay qilib yaratishga harakat qilishgan. İlk paleolit davrida asosiy tosh qurollarimiz qayroq toshdan qilingan bo'lsa, keyinchalik o'rta paleolit va so'nggi paleolitda asosiy tosh qurollarni chaqmoq tosh egallaydi. Chunki chaqmoq tosh tez shakliga kiruvchan, yo'niluvchan, ya'ni toshni toshga urib shakl chiqarishda imkon qadar tezroq bo'luvchi va hattoki o'sha uchrindilarini ham bu davr odamlari ma'lum bir maqsadda foydalanishgan. Pichoq o'rnida, keskir pichoq o'rnida foydalanishgan yoki bo'lmasam hayvon terilarini shilish vazifasida buni arxeologiya tilida nukleus deb aytamiz, ya'ni uchrindilar toshni mana bu shaklga keltirguncha uni atrofidan chiqadigan qoldiqlarni ham ular tashlab yormagan. Ulardan ham keskir qurol sifatida foydalanishga harakat qilishgan. Mana bu topilmalarni o'zi esa ko'rib turibsiz, ham uchqur, ham ushlashga qulay, ham ikki tomoni ham keskir. İki tomoni ham bemalol hozirgi zamonda aytsak, pichoq vazifasini bajarish darajasida turibdi. Bu shundan dalolat beradiki, insoniyat asta-sekinlik bilan taraqqiyot darajasiga sekin-sekin o'sish jarayonini boshdan kechirganligi aniq. Endi ilk paleolitning so'nggi bosqichiga kelganda sovuq birdaniga kuchayadi. Dunyoni muzliklar egallay boshlaydi. Bu insonlarga sharoitlarini o'zgartirishga o'zlarini boshqa sharoitga moslashtirishga to'g'ri keladi. Mana shu sababli mana bu ko'l buloqqa o'xshagan ochiq manzil yo'qlarimiz sovuqlik qiladi. Endi insonlar imkon qadar g'orlarga, tog'lardan mavjud bo'lgan g'orlarni topib, o'sha yerlarda panoh topishga harakat qiladi. Mana endi biz paleolit davrining o'rta bosqichiga to'liq o'tdik desak ham bo'ladi. O'rta paleolit davri yanada taraqqiyot, ayniqsa o'sha o'zlari uchun foydalanishi zarur bo'lgan tosh qurollar texnikasida turlarini ko'payishiga olib keladi. Turli xil, masalan, hayvon ovlashda ularni terisini shilishga moslashgan tosh qurollarni alohida yaratishga harakat qilishadi. Asta-sekinlik bilan o'rta paleolitning oxirlariga kelganda toshdan bigiz yoki suyakdan bigizlar ham paydo bo'lgan. Ming afsuski, suyakdan, hattoki u paytda yasalgan yog'ochdan buyumlar ham bo'lgan bo'lishi kerak. Olimlarning tahliliga ko'ra, faqatgina davr taqozosiga ko'ra u mahsulotlar bugungi kungacha saqlanib qola olmaydi. O'z xususiyatini yo'qotadi. Lekin tosh qurollar qanday bo'lsa, shundaycha saqlanib qolgan. O'rta paleolit davriga tegishli O'zbekiston hududidagi noyob yodgorlik mavjud. Bu yodgorlik aynan biz hozir sizlar bilan ko'rgan inson qoldiqlariga o'xshagan, xuddi shunday qoldiqlar topilgan. Bu Teshiktosh g'ori. Teshiktosh g'ori Surxondaryo viloyatining Boysun tumanidagi Boysun tog'ida joylashgani. Aynan bu Teshiktosh g'ori o'rta paleolitda to'liq insonlarni
yaşaganligini, u yerda faoliyatini, qanday mehnat qurollaridan foydalanganligini o'zida aks ettira oladi. Bu yodgorlikda ko'plab hayvon suyak qoldiqlari, o'sha qumini tarkibida, demak suyak qoldiqlari uchratildi hayvonniki. Shu bilan birgalikda inson suyak qoldiqlari ham topilgan. Bu inson suyak qoldiqlari hozirgi kunda asosiy tahlillariga ko'ra turli xil tahlil xulosalar hali o'z yakuniga yetmagan, lekin shunisi aniqki, bu insonning bosh suyak qoldiqlari parchalari ekanligi o'z davrini o'zida aniqlangan. Bu yodgorlikni ham dastlab Akladnikov 1938-yilda va undan keyingi ishlarini ushbu olimning shogirdi O'tkir Islomov tomonidan davom ettirilgan. Eng qizig'i, hali Teshiktosh g'orini o'rganilish jihatlari haligacha davom etadi. Xudo xolasi kelgusi jarayonlarda unga tegishli bo'lgan yangi materiallar bilan tanishishimiz mumkin. Marhamat. Hozirda ham yurtimizda paleolit davriga tegishli bo'lgan Teshiktosh g'origa o'xshash maskanlar bormi? Rahmat savolingiz uchun, juda ham o'rinli savol bo'ldi. O'rta paleolitga tegishli yana bizda yodgorligimiz bor. Bu ham Toshkent viloyatida joylashgan Xo'jagent manzilgohi hisoblanadi. Xo'jagent manzilgohi ham tog'larning atrofida joylashgan hudud bo'lib, hozirgi kunda ham juda ham so'lim, bahavo, hattoki dam olish maskanlari desak ham bo'ladi. Xo'jagent manzilgohini o'ziga xos juda ham muhim xususiyatlari ham bor. Mana bu yerda biz mana hozir bu yerda Xo'jakentdan topilgan tosh qurollar ham keltirib qo'yilgan bu yerga. Mana ko'rib turganingizdek, endi bu tosh qurollar ko'lbuloqnikiga nisbatan ham ingichkalashyapti. Hamda eniga ham ingichkalashgan, ikki tomoni ham qirralari yanada pichoqnikiga o'xshab o'tkirlasha boshlagan. Hattoki undan ham maydalashgan holatlarni ko'rishimiz mumkin mana tepalarda. O'rta paleolit davri tosh qurollarida. Xo'jakentni yana muhim xususiyatlaridan biri qoya toshlarga yozilgan rasmlar. Bu ham dunyoda kam bo'lgan topilmalar hisoblanadi. Chunki paleolit umuman olganda tosh davriga tegishli qoya tosh suratlar hamma davlatda ham topilmagan. Bu jihatdan ham biz faxrlanishimiz kerak. Qoya tosh suratlar arxeologik yodgorlikning bir qismi sifatida bizga o'sha davrda yashagan ajdodlarimiz haqida keng tasavvur hosil qilishimizga, ularni diniy qarashlari haqida, hattoki buni o'zi qoya tosh suratlarini mavjudligini o'zi bizda san'atning paydo bo'lganligini ko'rsatadi. Demakki, o'rta paleolit davrida bizda san'at ham rivojlangan. Hurmatli o'quvchilar, o'rta paleolit davrining yana muhim xususiyatlaridan biri bu sun'iy olovning kashf etilishidir. Sun'iy olov yaqin vaqtlargacha ham so'nggi paleolit davri bilan bog'lab kelingan. Lekin arxeologik tadqiqotlar natijasida sun'iy olov o'rta paleolit davridan mavjud ekanligini isbotlandi. Bu ham bizning insoniyatimiz taraqqiyotidagi juda ham katta yutuq. To'g'ri, olovdan foydalanib kelishgan ungacha ham. Chunki olov bo'lmasa, insoniyat sovuq mavsumlarni o'tkazishi juda ham qiyin bo'ladi. Lekin u tabiiy olov bo'lgan. Olovni o'chirmay, o'tin bilan ta'minlab turgan bo'lishi mumkin. Ilk paleolit davrining so'nggi bosqichlarida va o'rta paleolitning ilk bosqichlarida. Lekin o'rta paleolitning so'nggi bosqichlariga kelganda insoniyat tomonidan sun'iy olov kashf etildi. Olimlarning tahliliga ko'ra, yog'ochni yog'ochga ishqalash orqali juda ham qiyin jarayon hisoblanadi. Juda katta mehnat, kuch sarflanish natijasida mayda-mayda uchqun paydo bo'ladi va shu uchqunga yog'ochning qirindilarini tashlash natijasida olov hosil qilgan bo'lishi ham mumkin. Yoki bo'lmasam, toshni toshga uzoq vaqt mobaynida ishqalash natijasida ham ular uchqunni keltirib chiqarib, shu orqali sun'iy olovni kashf qilgan bo'lishlari ham mumkin. Bu ham o'rta paleolitning muhim yutuqlaridan biri hisoblanadi. Hurmatli o'quvchilar, o'rta paleolit davri bo'yicha kimda qanday savol bor? Mumkinmi savol bersam? Marhamat. O'rta paleolit davri odamlarning tashqi qiyofalari haqida. Yaxshi savol bu.
Aynen bizim ekspozisyamızda insanı orta paleolit davriga tegishli tish tosh g'oridan topilgan suyak qoldiqlarini aynan unda bosh chanoq qismi topilganligi sababli antropolog olimlarimiz tomonidan uning tashqi ko'rinishi, yuz qiyofalari qanday bo'lganligi tiklanishga harakat qilingan. Mana bu eksponatimizda xuddi mana shu qiyofa o'z tasdig'ini, o'z tasvirini topgan. Ko'rib turganingizdek, peshonasi tor, qosh qismi oldinga bo'rtib chiqqan, yanoqlari bo'rtib chiqqan, yanoq suyaklari oldinga chiqqan, burunlari kaltaroq, tepa qismi qisqaroq. Og'iz qismi esa oldinga ozgina chiqqan. Sababi ularni oziq tishlari o'zi oldinga bo'rtibroq chiqqan. Yelka qismi sal oldinga tashlab yuriladigan holatda bo'lgan. Qo'l qismlari kalta, barmoqlari yo'g'on bo'lgan. Bu shundan dalolat beradiki, sal oldinga egilibroq yurgan. Chunki ularni oyoq qismida ham ozgina bukilish bo'lgan. Bu o'rta paleolitga tegishli dunyo miqyosida neandertal odami deb fanga kiritilgan Germaniyaning neandertal vohasidan topilgan ilk suyak qoldig'i bo'lganligi uchun shu nom bilan fanga kiritilgan. Bizni hududimizda mana shu inson qoldiqlari teshiktosh g'oridan topilgan. Mana shu qiyofa aynan shu suyakni mana bu yerda ham ishlashga harakat qilingan. Bosh suyak qismini, xuddi mana shu bosh suyak qismini antropologlar tomonidan tiklangan holati. Endi biz ruxsatingiz bilan so'nggi paleolit davriga o'tamiz. Ba'zi bir arxeologlar tomonidan bu davr shunaqa ma'lumotlar bilan beriladiki, u ham o'ziga xos bo'lgan xususiyatlar bilan, ayniqsa tosh qurollardagi o'zgarishlar bilan, ixchamlashishlar bilan, ularni terini ishlashga moslashgan variantlari paydo bo'lishi bilan ham alohida diqqatga sazovordir. Mana ko'rib turganingizdek, juda ham maydalashgan, hattoki nayzani uchiga suqadigan darajadagi ingichkalikdagi qurollarni ham ko'rishimiz mumkin. Bu Toshkent viloyatidagi Obrahmat g'or makonimiz bor bizda, so'nggi paleolit. U shunday holatdagi yodgorlikki, ham o'rta paleolitning yakuniy bosqichi, so'nggi paleolitga o'tish bosqichi sifatida tan olingan. Asosiy tadqiqotchilari ilk bor topilgan paytda bu yodgorlikni Rustam Sulaymonov arxeolog tomonidan topilgan, izlanishlar olib borilgan. Keyingi tadqiqotlarni esa O'tkir Islomov rus arxeologi Zirevyanko bilan birgalikda olib borishgan. Bu yerda ham g'or inson yashashi uchun qulay bo'lgan g'or, quyoshga qaragan, soy atrofida joylashgan, tog' hududida joylashgan g'or. Mana bu yerda o'sha g'orni tasviriy holatda ifodalashga harakat qilingan. Bu yerda esa mana g'orni o'zi ko'rinib turibdi. Bu g'orning ham juda ham noyob xususiyatlaridan biri 2004-yilda olib borilgan qo'shma ekspeditsiya natijasida insonning suyak qoldiqlari topildi. Ular ham mana bu yerda o'z aksini topib turibdi. Bosh chanoq suyagidan ma'lum bir parchalar hamda mana yana tish qoldiqlari. Bu demak, dunyo tarixida ma'lum bo'lgan Kromanyon odam bor bizda Fransiya hududidan topilganligi uchun Kromanyon g'oridan Kromanyon odam deb nomlanadi. Mana shu davr oralig'ida yashagan inson qoldig'i deb tan olindi. Bu bizda yana bitta yangilik hisoblanib, 2004-yilning o'zida juda katta xalqaro konferensiya ushbu g'orni o'zida tashkil etildi.
Aziz o'quvchilar, ko'rib turganingizdek, biz paleolitning barcha uchala davrida ham, ilk, o'rta va so'nggi paleolit davrida ham insonlar yashaganligini asoslovchi aniq dalillarimiz, topilmalarimizga ega ekanmiz. Bu bizning eng katta yutuqlarimizdan biridir. Shu bilan bizni qadimgi tosh davri, paleolitga bag'ishlangan sayyor darsimiz o'z yakuniga yetdi. Keyingi darsimizni biz tosh davrining keyingi bosqichlariga, mezolit, neolit va eneolit davri bo'yicha suhbatlashamiz. Salomat bo'ling. Rahmat.